Birinchi partiya ham, ikkinchi partiyani 200 mingdan farq qilib qo'ying, bir joyga ketsang hammasi. Juda o'ynoq qo'zi bo'ladi aka urg'ochi, bilasiz akalar. Mana ko'zlarini ham ko'ring. Hurmatli tomoshabinlar, bizga puli arzonroq qo'zilardan ham ko'rsating degan obunachilarimiz uchun akalar, mana shu qo'zilarimizni aka oxirigacha ko'rib turing. Xudo xolasa oyoq qo'li uzun-uzun, narxi juda ham arzon qo'zilarimizdan video съёмка miz chiqadi aka. Bitta videoni boshidan aka like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa Chorva bozor kanali akalar siz uchun maxsus bo'ladi aka. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Bugun xudo xolasa haftaning dushanba kuni, bugungi boshlangan kun barchangizga xayrli va barakatli bo'lsin deya biz video съёмка larimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz akalar. Yana bir arzon qo'y fermaga kelganmiz akalar. Bu yerda chiqayotgan qo'zilarda akalar hammasi yengil-yengil chiqar narx-navolari. Mana bu qo'zilarda akalar narxiga bitta baho berib qo'yasizlar. Puli arzon, xudo xolasa juda ham hamyonbop qo'zilar kelgan. Biz chiroyli qilib Xurshidbekdan ma'lumotini beramiz akalar. Bitta like bosib turasizlar. Bugunga faqat pul arzonlari. Assalomu Xurshidbek. alaykum, Ahvol aka. yaxshimi? Tuzukmisiz? Obunachilar. Charchamayapsizmi? Aka, qo'zini yaxshisini olib keldik. Nechi bosh jami? Kam bir 100 bosh oshiq qo'y bor. 3 partiya ma'noli video chiqaramiz aka. Serial olib ketmasin. Qo'y ko'p, lakasa tashaveramiz, tepasiga kelib ko'rib olishaveradi aka. Tepasiga kelib ko'rishaversin. Xudo xolasa narxini yengil-yengil qilib chiqaramiz. Mana birinchi partiyamizga juda chiroyli dom kelib qo'yibsiz, chiroylilardan. Hammasi tikka dumba, suyakli, uzun-uzun qo'zilardan kelibdi. Shunday aka. Xurshidbek, bularda soni nechta mana shu partiyamiz? Soni aka 25 ta buniki. 25 bosh. Hammasi qo'chqor, a? Hammasi qo'chqor. Urg'ochilardan yo'qmi shularni? Urg'ochilardan ham bor aka. Videoni oxirigacha ko'rishsin. Oxiri partiyamiz urg'ochini zo'rlaridan chiqadi aka. Hop, o'zi 3 partiya video съёмка qilib beramiz akalar. Qo'zi olaman degan odam bo'lsa, mana shu narx-navolar bilan tanishib qo'ying akalar. Hop, necha oylik atrofidagi qo'zilar mana shu? Aka, bular 5 oylik. 5 oylik atrofi. Endi qarang, 4,5 oy 5 oy tepasida bo'lmaganmiz, Shunday to'g'rimi? Плюс минус ga olasiz aka. Плюс минус i bor. Ichida bitta ashi boshqacha rangi bor ekan, qolgan hammasi qora kashtan. Lekin qo'zilarda akalar uzunligiga e'tibor bering. Hammasi bir enda. Xurshidbek, mana obunachilarimiz kelishyapti. Qo'rangizni ham ishlarni bitirib jo'nataveryapsiz, to'g'rimi? Shunday aka, kelishyapti, bitiryapti ishlarni. Xudo xolasa buni ham bir kelishtirib yo'lida qilib qo'ysangiz, bugun narx arzon bo'ladi dedingiz. Narx arzon bo'ladi aka. Arzon bo'lib gapga javob berish kerak. Narxini yengil-yengil qo'yamiz. Maqsad sotish buni. Mana akalar. Yeb ichariga salomatlik garantiyasi berasiz. Bir hafta beramiz aka, borgandan keyin bir haftasini olishaveradi. Garantiyasi bor akalar. Ishqibozi bo'lsa, xudo xolasa, tavsiya qilamiz akalar. 25ini bir joyga bir kishi olsa, aka narx bilan tanishing. Qancha narxi? Aka, narxi 4 million 38 yo'q, 3 million 500 ming so'mdan o'tib beramiz aka. 3,5 milliondan kami ham 3,5 bor. milliondan kami ham bor. Mana akalar. Endi xudo xolasa akalar tepasiga kelgan odam pulini yig'ib, imkoniyat qilib kelib olib ketishyapti. Xudo xolasa mana shu qo'zilarimizni ko'ring. Qancha kam, Xurshidbek? Kamini Aka, oldi qochdi qilmaylik, 100 ming so'mdan tushib beramiz. 3 million 400 ming so'mdan доставка qilib yetkazib olib borib beramiz aka. Men qarang, bitta ish qilamiz buni. 25ini bir kishi misol uchun hozirgi kunda puli yengil qo'zida, misol Shunday katta aka. qo'ydan misol 4 ta 5 ta olishadigan bo'lsa, buni 20 ta 30 ta olishaveradi. Shunday aka. Lekin hammasini оптом ga bir joyga olishsin, yana o'z masalasini qilib beramiz aka. Endi o'zlariga telefon qilishsin aka, o'tib beramiz. Keng ochib baho qilaylik bu Ho, o'zi yaxshi Puli qo'yapsiz aka, arzon qo'yamiz dedik. Tilga javob qo'y, yo'lda Pul qo'yaylik. yengil yengil deganmisiz? Shunday Bo'ldi, aka. narxini yengillatib qo'yib bering mana. Shu belgi съёмка mizda menimcha bir Birinchi birinchisi. aka, ha, shunday. Keyin Aka, mana birinchisiga oldi yengil qochdan bir bo'ladi joyga aka. olsin 3 million 300 mingdan. Bor aka, hammasi qo'chqor. Sovliqni Доставка narxida ichida. bo'lyapti. Доставка si ichida Samarqandga qilib beramiz. Barakasini bersin. Hammasini bir akalar. joyga olamiz desa. 3 million 300 ming so'mdan доставка si ham ichida. Lekin bundan keyinga bundan pul arzonlab boraveradi aka. Shunday arzonlab boraveradi aka. Bugun Mana yengil qo'zi, yaxshi qo'zi olib kelganmiz, puli yengil. Hurmatli tomoshabinlar, narxi sifati to'g'ri kelgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chorva bozor kanaliga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklarni bosib turasizlar akalar. 25 ta. Endi xohlagan qo'zilarni tanlab olishsin Xurshidbek. 3 million 400 ming so'mdan aka, bittami, beshtami yoqqan tanlab olishsin. Telefon qilsa ish bitadi Ha, aka. ishlar bitiramiz. Dunyo bo'lmaydi aka. Mana akalar. 50 ming, 100 ming aqa-baqa. Qo'zilar lekin o'ynab turibdi akalar. Mana shu qo'zilardan olib, o'zim parvarishlab boqaman degan akalarimiz bo'lsa, akalar mana shu qo'zilar sizga Gazi ham tavsiya zo'r qilamiz akalar. uzunligi hammasini. Ishqibozi bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar, pastda raqamni qo'yib qo'yamiz. Bitta like bosib, akalar videoni oxirigacha e'tibor bilan ko'rib turing. Qo'zini sizga yaxshisini ko'rsatamiz akalar videoni oxirigacha. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz akalar. Akalar, mana bu qo'zilarga nima deysizlar akalar? Mana suyakliroq varianti, uzun uzunidan so'ragan kuykalarimizga buni ham hammasi qo'chqor Xurshidbek. Hammasi qo'chqor aka. Mana akalar. Qo'zilar uzunligini bitta ko'ring aka, xudo xolasa hammasi sog'lom, garantiyali. O o'tga yugurishini ko'ring aka qo'zilarni. Hammasi yeb ichishlari zo'r, ha, xudo xolasa. Hammasi zo'r aka, свежий qo'zi, so'lig'on, estetga qo'zi emas. Xudo xolasa hammasini bir kishi olsin, maza qilib olsin. Endi yosh hisori qo'zilar akalar. Bularni endi kelajagi yaxshi, xudo xohlasa. Kelajagiga boqamiz aka bularni. Xo'p, Xurshidbek, bu ham o'sha Aka. 4 oy, 4,5 oy atrofida. Shunday aka, shular sherigi bu ham. Bir partiya endi просто 50 ta haydayapti. Bo'lib-bo'lib chiqaryapmiz aka. Xo'p, buni narxini ham bir kelishtirib yo'lida qilib qo'yamiz Bo'ldi, aka. narxini tushib beramiz aka. Nechta dedingiz o'zi? Buni ham 25 ta aka. 25 bosh akalar. Buni оптом ga qarang, bir joyga yengil qilib aytasiz narxini. Bo'ldi aka, narxini bitta aytamiz, xudo xolasa bir kishini telefon qilganda oldim deydi, qanaqa narx qo'yamiz Qancha? aka. Xurshidbek, video cho'zmayapmiz. Tas Aka, tas 3 million 200 ming so'mdan bo'lsa, Samarqandga доставка bilan yetkazib beramiz. Menga qarang. Bitta gap, birinchi partiyani, ikkinchi partiyani 200 mingdan farq qilib qo'ying, bir joyga ketsang hammasi. Voy, endi aka bizga ham kelgan narx bor. 31 dan qo'yib bering. Bo'ldi aka, hammasini bir joyga olsin, 3 million 100 mingdan ketdi. Доставка si ham ichida. Доставка si ichida. Mana akalar. 3 million 100 ming so'mdan доставка si ham Soni 25 ta. 25 bosh qo'zi akalar. Mana bitta bitta o'tyapti, ko'rib oling aka qo'zilarni. Lekin sizga akalar bundan keyingi urg'ochilar bor deysiz. Endi aka bundan keyingi bir pachka urg'ochisi bor. Pastda raqamlar qo'yib qo'yamiz akalar, aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa, ishqibozi bo'lsa 3 million 100 ming so'mdan tanlab olishga 50 ming, 100 ming buni ham плюс minuslari bor akalar. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz akalar, keyingisiga urg'ochi qo'zilarimiz chiqadi akalar. Chiqib ketadi aka. Keyingi partiyamizga urg'ochi qo'zilaridan kelar. Uzun-uzun, quyrug'i ochiq, xudo xolasa juda o'ynoq qo'zi bo'ladi aka urg'ochi, bilasiz akalar. Mana ko'zlarini ham ko'ring. Ko'zlari ham chaqnab turibdi jonivorlarda. Mana akalar. Nechta buni soni? Xurshidbek? 20 ta aka soni. 20 bosh. Bir pachka. Hammasi sovliq a? Hammasi sovliq aka. Xudo xohlasa kuzgacha borib, bitta yaxshi qo'chqorni qo'shishaveradi. Xudo xolasa akalar mana. Soriq qo'ylarda akalar buylan bo'g'ozlarni ko'rdilar akalar. Kam 6 million sotildi. Bo'lmasam akalar 5,5 ham sotildi, lekin 10 millionga ham aka soriq qo'y bor. Lekin buni onalari shunaqa katta-katta qo'ydi. Aka, xudo xohlasa kuzgacha boqib buni bo'g'oz qo'y sotsa ham yaxshi foydasi bor. Qarang, yungilarni olib chiroyli qilib qo'yilgan. Xudo xolasa Tayyor boqishga. Tayyor. Bir dalasi bor, kattaroq bog'i bor akalarimiz. Qo'yib yuborib turib, aylantirib boqadigan bo'lsangiz, bunga o't hashak ham berish shart emas aka, dalada aylanib yursa ham o'zi semiraveradi. Mana. Jonivorlar rosa chorsa ekanda. Xurshidbek, qancha bu narxi aka? Aka, buni ham narxi o'sha 3 million 100 ming so'mdan ketaveradi. Haligini partiyasi просто 50 ta qilib chiqarmoqda, 25 ta qo'chqor, 25 sovliq qilib ajratib chiqardik. O'shalar bilan yosh oyligi hamma yo'g'i bir xil aka. Xudo xolasa telefon qilishsa, ozmoz xayriga o'tib beramiz. 3 million 100 mingdan 3 million xayriga 100 mingdan xayriga ozmoz o'tib beramiz. Mana aka. Akalar, ishqibozi bo'lsa, pastda raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqasizlar akalar, 3 million 100 ming. Agar ikkita partiyani sovliq qo'chqor irg'lashtirib oladigan bo'lsangiz, chiroyli o'tib berasiz aka. O'tib beramiz aka, xudo xolasa. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, manzilimiz sizga bir qator eslatib qo'yamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i akalar. Bugun kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi съёмка larimizda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.